Allah bereket versin. Sevgilim siz. Sedef kampanyası tomonidan ochilgan vakansiyalarimiz haqida sizlarga qisqacha ma'lumot bermoqchi biz. Hozir to'la ishlarimiz ochilgan. Pomoshnik po xo'jayistvu kerak, sadovnik pravasi bo'lish kerak, mayda remont ishlarini qilish kerak. Agar bu yerga xotini bilan yashasa bo'ladi, lekin ish vakansiya faqat bir kishi uchun, erkak kishi uchun 6-1 grafigi 60 ming oyligi. Tulski oblastiga yana er-xotinlarimizda ishi ochilgan. Bu yerga patent bo'lish kerak deyishdi. Agar patenti bo'lmasa, patent qilishga yordam berishadi. Biz ularga uslovga qo'ydik. Oyligi agar kam bo'ladigan bo'lsa, patentni o'zlaring to'lab berasizlar deb. Bularni oyliklari 70 mingdan ziyod. U yerga mini firmaga o'xshagan ishlari dachada. Pomoshnik po xo'jayistvu Odinsovada kerak. Rus tilini yaxshi bilish kerak. Faqat 40 yoshgacha bo'lganlarda oladi. Bu sadovnik pomoshnik ishlari prava kerak bu yerga. Bularni oyliklari 60 ming azlar. Keyin Odinsovaga yana kerak pomoshnik po xo'jayistvu sadovnik ishlari, bularni oyliklari 60 ming. Mayda remont ishlarini bilish kerak, bu yerga ham prava kerak deyishyapti. Hozir ko'p joylarda prava so'rashyapti. Kalujskiy oblastdagi ishlarimiz hali ochiq. Bugun mana suhbatga borishlari kerak. Bu yerga prozhavaniya tekin pitaniyasi o'zidan oyliklari 80 ming, xo'jayinlari faqat vaqtinchalik kunlari kelib ketishadi. Kalujskiy oblastdagi ikkinchi variantlarimizni yopgan biz. Mana hozir Tulskiy oblastga ham ochilgan, Istrada hozir ishlarimiz ochilgan. Podolskga bor seminar para ishlarimiz 25 yoshdan 45 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarimizni olishadi. Bularning oyliklari 120 ming. Keyin gorničniga, gostinitsaga hozir mana gorničnina kerak bo'lardi, povarlar kerak bu yerga, pomoshnik po xo'jayistvulari kerak. Rus tilini bilish shart emas, lekin registratsiya bo'lish kerak, patentlarga yordam berishadi. Bularning oyliklari soatlik, soatbayga ishlashar ekan, masalan, bir oyga 40 mingdan 60 minggacha tushirish mumkin. Bu yerga ham bemalol er-xotinlarni ishga yuborish mumkin. Istrada hozir domrabotnitsa ishlarimiz bor. Bularning oyliklari 70 ming 6-1 grafigi bilan. Novomoskovskiyda hozir er-xotin ishlarimiz bor. Bularning oyliklari 90 mingdan ziyod. Vodiskiy prava obязательно kerak ekan. Dobrobotnitsa Odinsovada hozir ishlarimiz bor. Bularning oyliklari 60 ming, 70 ming. 30 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan xotin-qizlarimizni ishga taklif qilishar ekan. Novominskiyga hozir seminar para ishlarimiz bor. Bularning oyliklari 100 mingdan ziyod. Bu yerga ham hozir vodiskiy prava kerak. Hozir yana Balashihaga ishimiz ochilgan er-xotin ishlarimiz. Bu yerga o'zimizda er-xotinlarimiz ishlab ketishgan. Bularning oyliklari 90 mingdan, masalan, 80 mingdan 90 mingdan ishladi boshlaydi. Lekin bu yerga perspektiva bor. Ular 100 ming, 110 minggacha oshirib berishadi. Rus tilini, masalan, o'rta miyona bilish kerak. Dokumentlari o'zi uchun kerak deyishdi. Bu yerga shart emas. Biz opti bo'ladigan bo'lsa, u yerga o'rgatiladi. VIP garderoblari yo'q bu yerda. Podolskdagi usta kosiblar kerak degan ishlarimizda ertalab yana ish beruvchilari qo'ng'iroq qilishdi. Agar siz kosib bo'lsangiz, o'zingizda hunaringizda ustasi bo'lsangiz, azlab bu yerga 6-1 grafik bilan bemalol 80 minggacha oylik olishingiz mumkin. Faqat bu yerga dokumentlariga yordam berar ekan, prozhavaniyasi o'sha yerga beriladi. Keyin pomoshnitsa po xo'jayistvu kerak. S funksioniyani ikkita farzandi bor ekan bu yerda. 6-1 grafigi bilan oyliklari 80 mingdan ziyod. Sokilda hozir pomoshnitsa po xo'jayistvu kerak. 45 yoshgacha bo'lgan, rus tilini yaxshi biladigan xotin-qizlarimizni ishga olishadi. 55 ming oyligi bu yerda. Azlar hozir anchagina ishlarimiz ochilgan. Krasnodarda ishlarimiz bor. Sankt-Peterburgda ishlarini xudo xohlasa mana shu haftada ochamiz. Zayavkalarimiz bor. 8966 121 42 83, 8977 967 50 14 raqamida siz ish masalasida murojaat qilishingiz mumkin azizlar. Sadaf aviakompaniyasi hozir sizlarga ishonchli xizmat ko'rsatyapti. Sadaf aviadan siz agar biletlarni xarid qilsangiz, 100% kafolatlangan biletlar bilan siz yurtingizga uchib ketishingiz mumkin. Siz boshqa regionda yashaydigan bo'lsangiz, bemalol Sadaf aviakompaniyasidan elektron biletlarni ishonchli xarid qilishingiz mumkin azizlarim. Hozir mana regionlarga noyabr, dekabr oylarida ham hozir arzon narxda biletlar sotilyapti. Sizlarning xabarlaring bor. Sadaf aviakompaniyasi hozir siz uchun eng ishonchli hamkorga aylanib boryapti. Bu yerga bizga hozir eng arzon, eng qulay avia biletlar sotuvga chiqilgan. Aksiyalarimiz bo'lyapti. Aksiyalardan foydalanishga harakat qiling. Biz harakat qilamiz. Har birta musofirga yurgan hamyurtlarimizda siz Tojikistondamisiz, Qirg'iziston, O'zbekistondamisiz, bexavotir O'zbekistonda o'zingizning yurtingizga uchib ketishingiz uchun doim biz
hozirda biz nazorat ostiga olyapmiz. Bu yerga siz Rossiyani boshqa regionda bo'lsangiz, faqat Moskva, Moskovskiy oblast emas. Boshqa regionda bo'lsangiz, bemalol bizga qo'ng'iroq qilib, onlayn zayevka tashlab, onlayn biletlarni elektron biletlarda olishingiz mumkin. Sizlar ona yurtingizga eson, omon yurt yetib borishingiz uchun doim Allohimdan sizga madad tilab qolamiz azizlarim. Sog' bo'ling, omon bo'ling.